Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun 19-iyun 2017-yil Washingtondan men Odil Ro'zaliyev. London politsiyasiga ko'ra, yakshanba kuni bir mikroavtobus masjid tashqarisida piyodalar bilan to'qnashib, 10 odam jarohat olgan. Voqea terror xuruji sifatida ko'rilmoqda. Whatever happened there was done in a Guvohlardan birining aytishicha haydovchi odamlarni ataylab urgan, ammo mast bo'lmagan. Voqea sodir bo'lgan joy atrofida turgan odamlar 48 yashar haydovchini darrov ushlab politsiyaga topshirgan. Politsiyaga ko'ra u yolg'iz harakat qilgan. What it proves to me is that Londonliklar bir bo'lib o'zini himoya qilishga qodir, deydi shahar politsiya komissari yordamchisi Neil Basu. Unga ko'ra jarohatlanganlarning barchasi musulmonlar. Iroq armiyasi Musulning eski qismini islomiy davlat to'dasi jangarlardan tortib olishga harakat qilyapti. Eski shahar ko'chalari tor bo'lgani sababli hujum paytida aholining zarar ko'rish ehtimoli yuqori, shu sababdan uni ishg'ol qilish vaqt oladi. Iroq mudofaa vazirligi jangarlar qattiq qarshilik ko'rsatishini taxmin qilmoqda. İslomiy davlat Iroqning ikkinchi yirik shahrini 3 yildan beri nazorat qilib keladi. Guruh rahbari Abu Bakr Bag'dodiy 2014-yilda Musuldagi Al-Nuri masjididan turib, Iroq va Suriyada xalifalik e'lon qilgan edi. Hukumat kuchlari oktyabr oyida jangarlarga qarshi hujum boshlagan. Aksel terror xizmati vakili general-leytenant Abdulg'ani Asadiyning aytishicha, eski shaharda aholi zich joylashgan. Odamlar va infratuzilmani saqlab qolish juda muhim. Bu omillar amaliyotni cheklamoqda, deydi u. Rasmiylarga ko'ra, jangarlar aholidan jonli qalqon sifatida foydalanmoqda. Bu ishga ko'nmaganlarni esa qatl etishyapti. Dushman uylarga yashirinib olgan, qochmoqchi bo'lgan odamlarni o'ldirishmoqda, deydi Mudofaa vazirligi so'zlovchisi Muhammad Xutxoriy. Unga ko'ra, hukumat aholiga shaharni tark etishda yordam berish maqsadida xavfsiz yo'lak ochib bermoqchi. So'nggi 3 yilda islomiy davlat katta hududlarni boy berdi. Musul jangarlarning so'nggi qal'asi. BMT hisobiga ko'ra shaharda 150 ming odam qolgan. Rossiya mudofaa vazirligining bildirishicha 28 may kuni Suriyaning Raqqa shahriga qilingan havo hujumlarida Daishning bir necha rahbari yo'q qilingan. Guruh yetakchisi Bag'dodiy esa yaralangan yoki o'lgan bo'lishi mumkin. AQSh harbiy dengiz kuchlariga qarashli Fitzgerald Esminets kemasining shanba kuni Yaponiya sohillarida mol olib ketayotgan yirik kema bilan to'qnashishi natijasida Esminetsning bir qismini suv bosib, amerikalik 7 nafar matros nobud bo'lgan. AQSh vitse-admirali Joseph O'Coinning aytishicha, fojia paytida matroslar uxlayotgan bo'lgan. Savdo kemasi Filippin bayrog'i ostida harakatlangan. To'qnashuv oqibatida kemamizning bir qismiga jiddiy zarar yetib, uning ayrim xonalari tezlik bilan suvga to'ldi. Odamlarimizning ba'zilari jonini qutqarishga ulgurmay qoldi, deydi O'Coin. Kemaning 3 a'zosi jarohat olgan. Voqea tergov qilinmoqda. 29 tonnali Filippin kemasining uzunligi 222 metr, 8 tonnali Esminetsning uzunligi esa 154 metr ekani aytilmoqda. Savdo kemasiga shikast yetmagan. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Men Odil Ro'zaliyev. Xayr, salomat bo'ling.